toshkent shaharining eng qimmat tumanlaridan biri hisoblangan yakkasaroy tumanida ajoyib bir xonadonimiz bugun sizlarning e'tibor markazingizda albatta videoni oxirigacha ko'ringlar orzu havasli akalarimiz uchun ota onasiga uy sovg'a qilmoqchi bo'lgan uy qurmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun juda ham chiroyli bir variant o'rtoqlar dizaynlari sizlarga albatta yoqadi videoni oxirigacha ko'rib videoga layk bosib qo'yinglar havas qilganlarga inshaalloh shunaqangi chiroyli va shinam xonadonlar nasib qilsin videoga bitta like bosib qo'yinglar kanalimiz rivojiga hissa qo'shgan bo'lsa, biz bolsa бbзorni boshladik kiraverishimiz mana shunaqa darvozaxona usti naves bilan yopilgan navesning tagida yozgi oshxonalari hojatxonalari qilingan navesni tagiga ikkita mashina sig'dirsangiz bo'ladi hovlisi kafeldan chiqarilgan hovlida ikkita zеленый zonalari bor statistika ma'lumotlariga qaraganda o'rtoqlar toshkent shahridagi eng qimmat rayonlarda birinchi o'rinda mirobod turar ekan ikkinchi o'rinda yakkasaroy turar ekan yakkasaroyni ham o'rtoqlar mana shunday chiroyli mahallasi borki u mahalladan uy olishni hamma orzu qiladi rakat mahallani bilganlar bo'lsa kerak mana shu mahallada joylashgan hovlimiz ko'chasi kenggina asfalt qilingan ko'chasida ham mana shunday kafeldan chiqarib qo'ygan joylar bor mashina qo'ysangiz bo'ladi bismillahi rohmani rohim deb bino ichiga kirishni boshladik endi o'rtoqlar holli uylarni yaxshi ko'ruvchi do'stlarimizga mana sizlarga chiroylikgina holl va devorlari o'rtoqlar shu zamonaviy atachentodan va tiyagalardan foydalanib chiqarilgan interyer dizayn hozir juda ufto bo'lgan panorama oynalarni hovlini bemalol ko'rib turishni ta'minlaydi va bu buyo holl qismiga bemalol yumshoq mebellar o'tiradigan joylar telевизорi zonalar qilib qo'ysangiz ayni muddao bo'lar edi o'ng tomondagi oshxonamizga marhamat qilsangiz kafeldan chiqarilgan pol qismi va oshxona mebeliga qo'yish uchun tayyor holatda hovlisiga qaragan buni ham panorama oynalari bor hammasidan ham yoqqan tomoni eshigi bo'ldi eshigi juda yam bогатый ko'rsatyapti bu yoqda mana kattagina mehmonxonaga olib kiradigan kenggina eshigimiz atahentodan chiqarilgan devorlari mehmonxonaga ham bemalol stol stullar sig'ib ketaveradi bu yoqda венеtиянкa devorlari ham qilingan ekan qo'l mehnatida qilib chiqilgan ko'ryapsizlar televizor qo'ysanglar judayam chiroyli bir xonaga aylanadi gilamlar to'shab pardalar ilsanglar bundan chiroyli hovli qolmaydi xudo xohlasa mana shu videoni ko'rib turgan havas qilayotgan har bir birodarimizga ota onasiga uy sovg'a qilaman qarigan chog'larida mana shunaqa chiroyli sharoitlarda yaxshi mahallalarda qo'ni qo'shnilar bilan ahl inoq bo'lib yashashni orzu qilgan birodarlarimizga shunaqangi uylar nasib ro'za alasin niyat qilganlar inshaalloh deb komentariyada yozib qoldiring demak birinchi xavatimizda de, mehmonxona oshxona hol va otaxona otaxonxonlarimizga mana shunday скkrомный yotoqxonasi ham bor orqa hovlisiga qaragan oynasi qilingan ekan poli parket och rangli parketlar ishlatilgan chiroyli zamonaviy lyustramiz ilingan ichkarisida o'zini sanuzellari bor video davomida uyimizning narxini ham aytib o'tamiz yakkasaroy tumani rakat mahallada uch sotuvda oltita xona qilib qurilgan xonadonimiz bittasi sotilib ketgan bittasigina sotuvda qolgan bu mahalladan o'rtoqlar shoshilib qolish kerak yaxshi элитный mahalla uncha muncha uy sotilmaydi bu erada o'zinglar bilasizlar endi o'rt oppoq zina orqali podval qismiga tushamiz albatta padvalimizda ham xonalarimiz qilingan asosan dam olish uchun yoki ofisni zonalar qilib qo'yish uchun yoki farzandlaringizga o'yingohlar qilib qo'ysanglar judayam ayni muddao bo'ladi ayniqsa yozda issiq kunlarda ham bu xonalarimiz muzdekkina bo'lib turadi konditsionersiz ham bemalol bu yoqda dam olsa o'tirsa gaplashib o'tirsa bo'ladigan joylari bor demak bu yoqda kattagina zonasi bu buyoqni nima qilgan bo'lardinglar o'rtoqlar no bilyardniy zona qilasizlarmi yoki kinoteatr yoki playstation zona qilasizlarmi nima deb o'ylaysiz yoki treнажерniy zal uchun ham zo'r variant lekin demak bu yorda alohida alohida xonalari ham bor bittasida kateyni xonasini ham joylashtirib yuborishgan bu yeqda прочечный xona yoki uni garderob qilb qo'ysanglar ham bo'ladi juda ko'p mutaxassislar fikricha pastda eng pastki podvalimizdan unumli foydalanish uchun bu yoqqa shkaflar joylashtirish kerak qishki yozgi kiyimlarni saqlash uchun bu yoqda котелный xonamiz kontent o'rnatilgan ekan hurmatli mijozlar agar sizlarga arzonroq chiroyliroq uylar kerak bo'lsa telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar uy bozor tv deb yozsanglar <laughs> chiqadi opisaniyada sсылkasini ham qoldiramiz qo'yayotgan <laughs> uylarimiz sizlarga yoqyaptimi yo'qmi <laughs> bozor tv kanali qo'yayotgan uylar yoqayotgan bo'lsa albatta kommentariyga yozib qoldirsanglar sizlarni fikringlarga qarab biz kelajakda qanaqa uylar chiqarishni belgilaymiz ikkinchi qavatimizga oppoq zinalarimiz orqali chiqdik chiqqanimizda koridor qismimiz skromni chiroyli eshiklarimiz interyerni ochib turibdi koridor oxirida balkon qismi ham bor va har bir ikki metriga chiroyli naправляющий chiroqlar ham o'rnatib chiqilibdi zinadan chiqqanda chap tomonda ota onalar yotoqxonasi o'zini ichida garderobniy xonasi qilingan ekan devorlarda dekоративный panellar ham ishlatilgan bu buyoq garderobga bemalol shkaflar qiyib olsanglar mazza qilib yashaydigan xonadon ekan o'ng tomonda bo'lsa o'rtoqlar mana shunday сanuзел qismi dushavая kabinkasi oynali qilingan ko'rib turgan turganinglazdek sifatli mahsulotlar ishlatilganligi videodan ham ma'lum bo'lib turibdi lyustrani ham qimmatroq osha zamonaviyrog'ini qo'yishgan xudo xohlasa ikkinchi qavatdagi umumiy санузелni ham ko'rsatib o'tamiz hurmatli mijozlar sizlarga qanaqa interyerdagi dizayn yoqadi mana shunaqa klassikmi yoki neo klassikmi yoki hitek yoki bo'lmasa minimalizm uslubidagi uylar yoqadimi qaysi biri sizlarga ko'proq yoqadi albatta fikringlarni kommentariyada qoldiringlar bu yoqda ham yotoqxonamiz bor ekan buni bolalar yotoqxonasi sifatida ishlatsanglar ham bo'ladi devorlarda pvx mramorlar ham qo'yilgan undan tashqari deкоратtiвный panellar ham ishlatilgan buni ham o'zini ichida санузел bor ekan demak o'rtoqlar uchta otoqxonani o'zini ichida санузел san sanuzeli bo'ai birinchi qavatdagini ham sharoitlari o'zini ichida edi qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q sharoitlarga gap bo'lishi mumkin emas bir video qo'yganimizda namuncha санузелlar ko'p deb odamlar kommentariya yozishgan edik sanузел ko'pligi o'rtoqlar qulaylik uchun qilingan ayniqsa yangi uylangan oila hadeb koridorga chiqishga uyaladi o'shaning uchun o'zini ichida санузел bo'lgani yaxshi bu yoqda bolalar yotoqxonasi joylashgan bu yoqga ham teskari piramida ko'rinishgaega bo'lgan lyustramiz o'rnatilgan ekan chap tomonda ikkinchi bolalar yotoqxonasini ko'rishinglar mumkin bu yoqni rangi sal boshqacharoq şey, o'sha ham yotoqxonaga tortadigan rang bu yoq hovlisiga qaragan oynasi bor hurmatli mijozlar barcha niyat qilgan do'stlarimizga bundan zo'r uchastkalar nasib qilsin uyimiz narxi to'rt yuz ellik ming so'ralyapti kelishtirib beriladi batafsil ma'lumot uchun videodagi raqamga telefon qo'yinglar sizlardan bitta lak like, va kommentariyada inshalloh tebasida qoldirilag sog' bo'linglar